Assalomu alaykum rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarim, aziz obunachilarim. Agar sizlarga qo'yib borayotgan videolar ma'qul kelayotgan bo'lsa, videolarga bittadan like bosib, kommentariy yozib qoldirishni unutmangizlar. Sizlar uchun harakat qilyapman. Mana shu inshaalloh Bulung'urimizni, Bulung'ur tumanimiz, Bulung'ur shahrini rivojlanishi uchun, ko'chalarni obod bo'lishi uchun inshaalloh nasib qilsa bittadan like, kommentariyani ayamay yozib qoldiramiz. E'tiboringiz uchun, qimmatli vaqtingiz uchun rahmat.